Mana do'stlar, qaraysizlar, Kengodan payda deb keldi mana do'stlar. Mana bash payda katta bo'lib ketdi mana. Ana shu Kengolarni uyinglar o'tirib keladigan bo'ldinglar. Payda tushuntirib qo'yishni tuvalar payda bo'lib ketdi do'stlar. Qarasanglar bo'ldi, mana shu go'shtdir deymiz, hammasi bor. Mana qaraysizlar. Andan keyin uyinglar oldiga bir tuvalar bordi. Masalan tushuntirib qo'yay. Bir tal mifen, bir tal jinqir xunyo, andan keyin bir kishida Kengo. Buning bahasi, faoliyat bahasi arala 33 ko'y 3 mocha bo'lib ketdi do'stlar. Andan keyin ikkimiz yetib to'xtab qolsanglar, qo'sh kishi tavsiya bor, qo'sh kishi tavsiya, ikki tal mifen bor. Ikki tal jinqir xunyo, andan keyin mush Kengoning ikki kishligi 55 ko'y 5 mochangni zakaz tushiralasizlar do'stlar. Mana qarab boqinglar, shunda e'tibor paydo bo'lib ketdi. Mau Nurzlaniki Kengosi do'stlar. Mana shu Nurzlanning Kengosini nimalar fokuslanishga o'xshaydiganligini, haqini vaqt chiqarib shu mulozim abjaqda zakaz tushirib, uyinglarni oldigacha olib bir tomoqni tetib beqishinglarni umid qilaman. Qanday izlatamiz deganda, shu undarniki izlash ramkasiga mulozim deb izlatgandan keyin mulozim abjaq kirib, shu Nurzla deb shu Kengoxon topgandan keyin ichidan zakaz tushirib olsanglar bo'ldi do'stlar. Faoliyatni vaqtida cheklik bo'lib ketdi, shunga faoliyatni qo'ldan bermasliklaringlarni umid qilaman. Faoliyat vaqt bo'lib qolsa, 2025-yil 11-oyniki 14, 15, 16 3 kun bo'lib ketdi. Shunga tez suratda bir tetib beqinglar do'stlar, shu faoliyatni qo'ldan bermay. Filmni atrofingizga do'stlar yo'llab qo'ygan bo'lsanglar, boshqalar bir foydalanib qolgan bo'lsa, rahmat.